namozdan keyingi aytiladigan zikrlar bayoni radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozni tugatsalar 3 marta astag'firulloh deb so'ngra allohumma antas salam va minkas salam tabarakta ya zal jalali val ikrom deb aytar edilar ma'nosi ollohim سن سلام سن وسلام سن دندر اي الوغ وخرمات لزات سن باركات سَنْ مسلم روايته مُغِيرَةَ بن شعبه رضي الله عنه ايتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم حَرْبَرْ فرز نَمَازَ أَرْتِدَنْ لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد نأقر نا إدلر ما نص الله تن أزج إله يوق وننشر شريج يوق مطلق ملك أنيك وحمد هم أنقدر وحر نرسج قادردر أي إيه sen bergan narsani man qiluvchi yo'q va sen man qilgan narsani beruvchi yo'q buyuklik sendandir boshqaning buyukligi foyda bermaydi buxoriy va muslim rivoyati abdulloh ibn zubayr roziyallohu anhu har namoz ketidan la ilaha illallohu vahdahu la sharikalah lahul mulku va lahul hamd لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون دب رسول الله صلى الله عليه وسلم حر نمذكدا شندي تحليل أيتر إدلر، deganlar ma'nosi yakka Allohdan boshqa iloh yo'q uning sherigi ham yo'q Mutlaq mulk uniki va hamd ham ungadir u har bir ishga qodirdir Allohdan boshqada o'zgartirish va quvvat yo'q Allohdan boshqa iloh yo'q ungagina ibodat qilamiz ne'mat fazl chiroyli sano u uchundir Allohdan boshqa iloh yo'q u uchun din xolis qilinadi garchi kofirlar karih ko'rsalar ham muslim rivoyati abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim har bir namoz ortidan o'ttiz uch martadan subhanalloh alhamdulillah allohu akbar deb yuzinchisini la ilaha illallohu vahdahu la sharikalah lahul mulku lahul hamd deb aytsa xatolari dengiz ko'pigicha bo'lsa ham kechiriladi dedilar muslim rivoyati uqba ibn omir roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga ikki qul auzuni har namoz so'ngida o'qishni buyurdilar abu dovud termiziy va nasoiy rivoyatlari abu dovudning rivoyatlarida esa o'qish lozim deyilgan abu umoma roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kim har bir farz namoz ketidan oyatal kursiyni o'qisa o'zi bilan jannatga kirish o'rtasini faqatgina o'lim to'sib turadi dedilar nasoiy va ibn sunniy rivoyati mooz roziyallohu anhu rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam mening qo'llarimdan ushlab ey mooz allohga qasamki men seni yaxshi ko'raman va senga har namoz so'ngida aytishni tavsiya qilaman dedilar ma'nosi ollohim seni zikr etishda senga shukr qilishda va ibodatingni go'zal bajarishda menga yordam ber abu dovud ma nasoiy rivoyatlari namozdan keyingi aytiladigan zikrlar bayoni